Qur'ondagi hamza va aynning farqi haqida to'xtalib o'tsangiz. Albatta bunaqa savollar radio orqali berilmaydi. Bu narsani ustozlarni oldiga borib, ulardan eshitib, o'zi aytib takrorlab, ustozi to'g'ri aytyapsan yoki noto'g'ri aytyapsan degan ma'noda tuzatishlari bilan ta'lim olish orqali bo'ladi. Uyda o'tirib radioga savol berib yuborib, buni demak aytishni boshqani birovdan talab qilish befoyda gap bo'ladi. Ma'lumot uchun eshitish holatiga o'tadi xolos. Lekin o'zi uni o'rganib, nutqi to'g'ri bo'lyaptimi yo'qmi bilib olishi mumkin emas. Bundan keyin hamza bilan ayin bu o'zi ochiq ikkita alohida harf. Ayinni ayin deb aytish kerak, hamzani a deb aytish kerak yumshoq tarzda. Misol uchun adab deganimizda hamza bilan yoziladi. Olam deganimizda ayin bilan yoziladi. Bunun uchun arab alifbosini, Qur'on alifbosini o'rganish kerak. Uni ustozdan o'rganib, nutqini o'rganib, o'shundan talaffuzini o'zi talaffuz qilib, ustozi eshitib, to'g'ri aytyapsan degandan keyin o'rgangan hisoblanadi.